Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Nuriy Media kanalining obunachilari. 16-noyabr kuni bo'ladigan kurashimizda zotlari ko'rganingizda 3-ta tuyasi bor, 4-ta tonasi bor. Toy nechta edi? 6-ta toya? 6-ta toy bor. Toyni ertalab olib ketdim. Xullas, toy boshqa joyda, hali toylarni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa lokatsiyasini kurash joyidan lokatsiya tashab qo'yamiz. Mana toylari 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5 mana bu yerda 6-ta toyi bor. Toylari katta-katta toylar. Assalomu alaykum, hurmatli kurash muxlislari. Sizlarni 16-noyabr kuni bo'lib o'tadigan kurashimizga lütfen taklif qilamiz. Qashqadaryo viloyati Sharsabz tumanida kutamiz hammalarni kurash muxlislarini. Zotlarimiz hammasi tayyor. Materiallar qo'yilgan, realni qo'yilgan reklamaga bor narsa hammasi realni olingan. Kelishlaringizni kutib qolamiz. Rahmat. Bir kun oldin qo'nog'i bormi kelayotgan, uzoqdan kelayotgan palonlar uchun? Bor, bor, qo'nog'i bor. Yotoqcha hammasi ajratilgan. Kelaversin. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Do'xchi qishlog'i. Kutamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Do'xchi qishlog'i. Hammani kutamiz. Rahmat. Palonlarimiz uchun rahmat.